Salam əziz oxucular. Bugün Özbek dili fənindən dünyanı lal qaldırgan allamalardan biri Əbu Reyhan Biruni haqqında suhbətləşəmiz. Baholash mezonları mətndəki muammolarını hal qilishda öz fikrini bildiradi. Mətnlərdə yaşırılan axborotlarni, asosiy və mayda təfsilatlarını tushunadi. Hamda mətnni tanqidiy yondashgan holda baholay oladi. Türlü görünüşteki malumatların məzmununu hikayeliydi. Mətn aldı tapşırıqlar. Əbu Reyhan Biruni haqqında nəmə biləsiz? Aziz oxucular, Cavahir nama əsər haqqında eşitgən misiniz? Hazır sizlərgə Əbu Reyhan Biruni haqqında aytılgən fikirlərini, həm də şu haqqında malumatını video lavha arqalı tamaşa qiləsizlər. Orta asrning büyük qomusiy olimi Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad al-Biruni zamonasining qator fanlari: astronomiya, fizika, matematika, geodeziya, geologiya, mineralogiya, tarix kabilarni chuqur o'rgandi. U Xorazmning qadimgi poytaxti Kot shahrida 973-yilda tug'ildi va yoshligidanoq ilm-fanga qiziqishi orta bordi. Biruni keyinchalik mashhur olim Abu Nasr Mansur ibn Iroq qo'lida ta'lim oldi. Ibn Iroq astronomiya, geometriya, matematikaga oid bir qancha asarlar yozib, shulardan 12-tasini Biruniga bag'ishlaydi. Biruni ona tilidan tashqari yana bir qancha tillarni: arab, suudi, fors, suryoni, yunon va qadimgi yahudiy tillarini, keyinchalik Hindistonda sanskrit tilini o'rganadi. Birinchi topshiriq. Darslikdagi 70-mashqqa diqqatimizni qaratamiz. Matnni diqqat bilan o'qing. Matn qahramoni va hayoti va ilmiy faoliyatiga doir axborotni jadval ko'rinishida tasniflab, baholab keting. Jadvalni to'ldiring. Deskriptorlar matndagi muammolarni hal qilishda o'z fikrini bildiradi. Matnlarda yashiringan axborotlarni asosiy va mayda tafsilotlarini tushunadi. Matnni tanqidiy yondashgan holda baholay oladi. 2-chi topshiriq. 72-chi mashq. Matn bilan tanishing va fikringizni chizma orqali tushuntiring. Javohirnoma asaridagi hikoyatlar, hikmatlar, ruboiylariga to'xtalib o'tamiz. Deskriptorlar matndagi muammolarni hal qilishda o'z fikrini bildiradi. Matnni tanqidiy yondashgan holda baholay oladi hamda turli ko'rinishdagi ma'lumotlarning mazmunini hikoyalaydi. Bugungi darsga refleksiya. 3-2-1 usuli orqali bugungi darsimizga yakun yasaymiz. O'rgangan ma'lumotlardan 3ta misol keltiramiz yoki siz uchun yangilik bo'lgan 2ta ma'lumotni ko'rsatasiz hamda sizni o'ylantirgan 1ta savolni qo'ya olasiz. Kelasi darsda ko'rishguncha aziz o'quvchilar, sog'omon bo'lingizlar.